Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Gamer Pro otamni o'zgartirdim. Bugun Roblox o'ynaymiz. Do'stlar, ko'ryapsizlar, maksimal tezlikda yuguryapman. Avval ham o'ynaganman, lekin videoga olmaganman. Shunchaki videoga olishligi. Qish ancha paytdan beri kirmadim. Juda qishli sezon bo'lib ketdi-ku, iya basharam. Yo, mana kuchsizgina. Lekin bunga chiqmash kerak. O'ldirar lekin. Yeah. Do'stlar. Vaqtimiz chegaralangan. Aytgancha, ya, basharam. Aytgancha jonli stream chiqaraman dedim, lekin chiqarmadim. Shunday uchun kechiring do'stlar. Har jonli stream chiqarib beraman sizlar uchun. Bu safar aniq qilib aytib beraman. Hozir aniq emas. Qanday chiqarishim aniq emas. Shuning uchun aytib qo'yapman-da. Ya mazzada. Yugurasizlar, yugurasizlar. Tangiranim ko'paytirib olishim kerak. Yugurishni. Sizlar ham shu o'yinni o'ynamoqchi bo'lsanglar, Roblox yuklab oling do'stlar. Kimdir nimadir yozyapti. Biz o'zbekmiz, ingliz tilini tushunmaymiz deganday. Ey. Ya basharam, shirinlik tog'asi kelibdimi? Be shirinlik tog'asi. Shirinlik tog'asi. Shirinlik tog'asi kelibdi. Shirinlik tog'am kelibdi. O'lgay. Shirinlik tog'a, shirinlik tog'a. Sizni yeb qo'yay. Har bir videomiz 3 yoki 4 daqiqadan. Hay 4 daqiqa. O, shirinlik qilishimiz kerak. O'la. Yo qoch. Qoch. Qoch, o'zimni o'ldirib yuboryapti. Katta. Katta sariq boshidagi. O'le. Ya qirol 10 000 tagilar. Asamiz yaptı. Nima asamiz yaptı? Yeah, men birinchiman, baqiroq. Yeah. Bir ikkitasi 67. Au. Qo'rqib ketdim. Shirinlik tog'am, qani mening shirinlik tog'am. 4 minutdan iborat bo'ladi do'stlar. Hozircha 3 minut. Yeah, basharingni. Oyog'im. Do'stlar, kim shu videoga shirinlik tog'a? Kim shu videoga ko'proq komment yozsa, ya'ni komment qilib hammasini tushuntirib, zo'r, ana shuni maqtab yozsa, o'shani reklama qilaman. Yeah! Shirinlik tog'a, shirinlik tog'a, shirinlik tog'a. Ma urib ketdingiz, shirinlik tog'a. Buni yoqib qora. Yonib ketganmi nima? Yong'in. Bir oppoq bo'lib qolibdi qishnikida. Qish keldi, yangi yil. Hammaga 2025-yil muborak. Hammaga 2025-yil muborak. Agar siz ham uyunda tangalarni topolmasangiz, mana hide u deb bosasiz mana. Yeah, men hozircha uni ishlatmayman, chunki men xalaqit beradi. Kerakli paytda foyda qilib, kerakli paytda yo'qotishingiz mumkin. Yeah, 4 minutdan o'tibdi. Shu yerdan o'tib olay. Qora tog'a. Ey, shunisidan o'tib olay. Ko'p qila olmayman-da. Yeah. Kim ko'proq izohli va meni maqtab juda izohli yozsa, o'shani kanalini maqtayman. Ha do'stlar, ikkinchi qismgacha.